Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bu Sardor Play kanali va sizlar bilan Sardor. Bugun bitta bola bilan komnata o'ynashga qaror qildim, chunki u menga komnata o'ynaylik deb taklif qildi. Mayli, komnata och dedim. Mana ochdi, ko'rib turganingizdek hozir komnata o'ynayapti. Birinchi raund Deagle Dravash ketyapti. Endi kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Esdan chiqmasin, kanalim rivoji uchun obunani bosinglar, bolalar. Layklarni ayamanglar. Hammamiz o'zbekmiz, bolalar. O'zbekiston ko'rib turganingizdek, o'zbek Free Fire'chilari, ayniqsa PUBG o'ynayuvchilari ham agar mabodo ko'rib qolsalaringiz mana shu videoga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar, esdan chiqmasin bolalar. Поддержкani ayamaymiz bolalar, hammamiz o'zbekmiz-ku, давай. Mingtaga yetay, 1000 ta obunachi bo'lay. Iltimos qilaman sizlardan, iltimos qilib qolaman. Buning uchun obuna tugmasini bosib qo'yinglar bolalar. 1000 ta obunachilik bo'lishimga yordam beringlar bolalar, 1000 ta obunachi bo'lishimga. Aha, headshotni ko'ryapsizlarmi? Headshotni ko'ryapsizlarmi? Kim menga obuna bo'lsa, obuna bo'ldim deb kommentariyaga yozib qo'ysalaring, men sizlarga ham obuna tugmasini bosib qo'yaman. 100% qaytaraman. 100% obuna tugmasini bosaman, aytib qo'yay bolalar. Hamma videolarimga like, kommentariyaga yozaman. Hamma videolarimga like bosib tashlayman. Ko'rib turganingizdek Sardor Player kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Masalan, ko'rib qolsalaring obuna tugmasini ayamanglar bolalar. Davay bolalar, davay. Hammamiz O'zbekiston. Davay bolalar. Obunani ayamaymiz bolalar. Ko'ryapsizlarmi? Yoqqan bo'lsa like, yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib qo'yinglar bolalar. Поддержкani ayamaymiz bolalar, поддержкani ayamaymiz. Obuna bo'linglar bolalar, obuna. 100% qaytaraman. 100% qaytaraman. Obuna bo'lganlarga 100% qaytaraman bolalar. Shu Sardor Player kanaliga obuna bo'linglar. Kanalim rivoji uchun yangi yilgacha 1000 ta obunachi bo'lishni rejalashtirganman bolalar. Yangi yilgacha 1000 ta obunachi bo'lishni rejalashtirganman. Buni hali ikkinchi qismi ham bor, buni ikkinchi qismi ham bor. Mana shu bolani ikkinchi marta yasaganimni va ikkinchi martani yasaganimni ko'rsataman. Unisida lekin qattiq tayyorlanib kelgan, qattiq tayyorlanganligini bir ko'ramizda. Davay bolalar. Поддержка aymaymiz. Obuna tugmasini bosib qo'yinglar bolalar. Xudo xolasa sizlar bilan ham streamni yoqsam, streamda sizlar bilan o'ynayman. Faqat uning uchun ID-niklaringizni yozib qoldirsalaring bo'ldi. Undan oldin obuna tugmasini ham bosib qo'yinglar. Faqat obuna bo'lganlar bilan ham o'ynayman. Free Fire o'ynamasizlar ham, Free Fire o'ynamaydiganlari ham obuna tugmasini bosib qo'yinglar bolalar. Bari hammamiz o'zbekmiz. Ko'rasizlarmi headshotni? Baribir hammamiz o'zbekmiz bolalar. Поддержка ni ayamaymiz. PUBG o'ynovchilar ham, sizlar ham obuna bosib qo'yinglar. Agar PUBG o'ynayotganlar, PUBG o'ynovchilar ham, o'zbek PUBGchilar ham agar mabodo ko'rib qolsalaringiz ham kanalimni rivoji uchun Sardor Player kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin bolalar. Sizlarga ham 100% qaytaraman, sizlarga ham 100% obuna bo'laman. Free Fire o'ynovchilar ham ayniqsa sizlarga ham obuna bo'lib qo'yaman. Sizlarning kanallaringga ham obuna bo'lib qo'yaman. Hamma videolaringga like bosib chiqaman bolalar. Давай bolalar. Obunani ayamaymiz bolalar. Поддержка ni ayamaymiz bolalar, поддержка ni. Поддержка ni umuman ayamaymiz bolalar. Давай bolalar. Mana shu yerda lekin bitta shot berib qo'ydim. Berib qo'ydim, lekin baribir men berib qo'yaman, qarab turinglar. Baribir berib qo'yaman. Hamma o'zbeklar diqqatiga, ko'rib turganlarga kanalim rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. 100% qaytaraman bolalar, 100%. Sizlarga ham obuna bo'lib qo'yaman bolalar. Shu videomga like bosinglar bolalar, like. Bu yoqdan ketamiz, bu yoqdan ketamiz, chingalchik, chingalchik. Bitta headshot ketdi, jon ekan, aylanib boramiz, aylanib boramiz. Va o'zingdan ko'r, bolalar. Давай bolalar, go! Kanalimga obuna bo'linglar, 100% qaytaraman. Sizlarga ham obuna bo'laman. Давай bolalar.